faqat borib olib telefon kabatullo orqasini o'girib rasulullohni rozalari o telefon bilan ovora tovba qani ertaga ibodat qani boshqa yer yuzini macjitlarida o'qilingan yuz ming rakatdan savobi ulug' deb turibdi nega ibodat qilmayapsiz borib turib borib kelayotganlardan so'rayapman rasulullohga shikoyat qildingizmi desam salom aytdim deyapti salomni ko'chadagi odamga ham salom aytamizda shikoyat qilmadiz desam nima shikoyat qilishim kerak ey rasululloh ey ollohning habibi ey ollohnin do'sti man o'zbekiston degan diyordan keldim man bu yerga sayohat tijorat uchun kelganim yo'q sovg'a salom olish uchun kelganim yo'q mani bu yerga keltirgan narsa ollohga bo'lgan iymonim sizga bo'lgan muhabbatim chunki siz qaysi bir zamonda qaysi bir ummatim mani vafotimdan keyin kelsa ham tirikligimda kelgani bilan barobar degan ekansiz man sizni muhabbatingiz uchun keldim shu muhabbat mani tortib keldi man endi sizga shikoyatim bor ey rasululloh man bir oilani boshqaryapman farzandlarim xudoni tanimaydi ichib yurganlari bor aka ukalarim hali peshonasi sajdaga yetmagan masjidga qadami yetmagan ayollarim ro'mol o'ramaydi qizlarim ishton kiymaydi qancha qancha yurtdoshlarim harom bo'lgan narsalarni ichib chekib yuribdi shular ham musulmon ey allohning rasuli man sizga shularni shikoyat qilib keldim shularga xudo hidoyat bersin deb demadingmi desam manga o'rgatmadizku bularni ketishdan oldin ded san keldingmi mani oldimga hajga ketyapman nima qilay dedingmi rasulullohni tug'ilgan mahallalariga bordingmi desam yo'q deydi hadicha onamni qabrlariga bordingmi <laughs> desam yo'q deydi qirro origa chiqib savrga chiqdingmi desam e bar bar, için, için, bir soatlik yo'l ekan deydi ey badbax dunyoda mol uchun pul uchun nechi soatlab yo'llar yuribsan shu bir soatlik masofani san ayadingmi nimangni joningni ayadingmi san shu yerga rasulullohni qadamlari tekkan deb borib duo qilmaysanmi o'sha şey joylarda ikki rakat namoz o'qimaysanmi xalq haqiga yurt haqiga yurtboshi haqiga duo qilmaysanmi şey o'sha muqaddas joylarda sani shuning uchun yuboryaptiku shuning uchun imkoniyat berdiku sanga borib sayr qilasan borgandar do'kon yana birodarlarimiz aytadi shunaqa odamlar bor borgandan гостиницаga yotib oldi deydi bir marta ham chiqqani yo'q qaytib keldik aeroportdan oyog'ini tagiga poyandozlar solib pradolargi olib chiqib ketdi deydi hojibubo u hoji kabani ham borib ko'rmadi eyapti mana g'ala qani xudodan qo'rqish qani xudo nimaga ularni o'sha гостиницadan chiqarmadi xudoy taolo uni dunyoda o'tkazgan umri uchun kabatullohni rashk qildi undan qizg'ondi ko'rgisini ko'rsatishni xohlamaganligi uchun o'zimizda ham bugun masjidga bormayapmizmi bugun borib jamoat orasida namoz o'qiy olmayapmizmi bugun umrimiz o'sha ulfat altashlar ichida o'tyaptimi xudo taolo bizni qilib yurgan ishlarimiz sababdan masjidga qadamimizni bosishni xohlamayapti bizni borg'izmayapti shuning uchun borolmayapmiz qani qo'lingizdan kelsa borib ko'ringchi